Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi, tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv boshqarmasi, davlat xavfsizlik xizmati va boshqa hamkor tashkilotlar bilan birgalikda o'tkazilgan tezkor tadbir davomida katta miqdordagi giyohvand moddalar savdosi bilan bog'liq holat fosh etildi. Hozir shu haqda. Hozirda insoniyat boshiga turli balolarni solib, oilalarni va jamiyatni tanazzulga olib boradigan illatlardan biri giyohvandlikdir. Giyohvandlik oqibatida minglab norasida go'daklar mayib majruh tug'ilmoqda, oilalarda ajrashishlar ko'paymoqda va dunyoda millionlab odamlar hayotdan bevaqt ko'z yummoqda. Eng achinarli jihati shundaki, hamon oramizda ana shu jirkanch illat domiga ilingan va og'u savdosini o'ziga kasb qilib olganlar uchrab turibdi. Olingan tezkor ma'lumotga ko'ra, Farg'ona viloyati ichki ishlar boshqarmasi, tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv boshqarmasi, davlat xavfsizlik xizmati hamda Qo'qon shahar ichki ishlar boshqarmasi, tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor qidiruv tadbiri davomida ko'p miqdordagi giyohvand moddalar savdosi bilan bog'liq holat fosh etildi. Namangan viloyatida istiqomat qiluvchi 2 nafar shaxs Dang'ara tumanining Quduq qishlog'ida Namangan viloyatining Pop tumani bilan chegarasida ko'rishib, oldindan kelishilgan 1 kg 7 gram gashish giyohvandlik moddasi 15 ming AQSh dollariga sotayotgan vaqtida tadbir ishtirokchilari tomonidan ushlandi. Hozirda gashish giyohvandlik moddasi ashyoviy dalil tariqasida olinib, qo'shimcha surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Shu o'rinda fuqarolarimizga og'u savdosi bilan bog'liq har qanday jinoyatga nisbatan qonunchiligimizda qat'iy jazo choralari belgilab qo'yilganligini eslatib qo'ymoqchimiz. O'zingiz va o'zgalar hayotini zaharlamang. Elyor Ahmedov, Zamon informatsion dasturi uchun Farg'onadan.